Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari. Mana bugun 5-iyul haftaning juma kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on saroy qishlog'idan Oxinjon ukamizni xonadoniga tashrif buyurdik. Bu yerda sotiladigan yosh o'nachilar bor, shular qo'ldan kelgancha narx-navolarni yoritib beramiz. Albatta, like tugmalarini bosib qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Ukamizni xudo xohlasa oldin bir marta chiqargan edik, mana bu ikkinchisi. Ukamiz pulini juda yengil qilib beradi. Bir joyga sotadi har safar, bu safar ham yengil. Ha? Omonmisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi, tinchmisiz? Ishlar bilan charchamang. Olyapsizmi? Ha, sekin. Nima gaplar? Sekin olib turibmiz aka. Ha, yaxshi. Yemoq-ichmoqlari qanday ekan, mollar? Yemoq-ichmoq aka yaxshi, hammasi sog'lom. Sinovdan o'tdi. Sinovdan o'tgan, xudo xolasa. Yosh oylik qanaqa? 4 oylikdan 6 oylikgacha. Evet. Eydari aralash ekanda. Ha, shvet qora. Shveti bor ekan mana bir. Ikkita shveti bor. 3ta ekan. 3ta shveti bor, qolgani asosan o'zimizning jeydari, unajillardan ekan. Xolasi yeb ichishlar yaxshi. Yeb ichish garantiyasi bor. Bir hafta. Bo'ldi. Dastavkalarchi? Dastavkasi vodiyga ag'ni kelishamiz topaman. Vodiy bo'ylab bir don olsangiz ham dastavkasi bor. Metrlar bor? Metr bor. Metrlarni olib kelinchi, bir o'lchab qo'yaychi. Kasal kusali yo'qmi ichida? Aka, kasal kusali yo'q. Hatto tangadek qo'tir ham yo'q. Tangadek qo'tir ham yo'q, biror joyda. Tangadek qo'tir ham yo'q deng. Qani, o'lchab qo'ying, kattasini ikkisini. Bismillahir rohmanir rohim. Metr ham haqiqiy. O'zgirigan metr ekanda, 90 metrda, 90 metr. O'ch kichkina ham o'lchaysiz. Eng kichkina. Bo'lar ekan. Shuna metr o'lchasa deb o'radi. Metr esib ketib qoladi-yu. Ayağı doğrulayım. Hop, ana şimdi hop. 86. 86. 86'dan 86 geçecek hem de. Şuna bak ya. Hop. Bunlar hemması otka kırgen. 100 bu vesile kalırsa. Hop, sütten çıkarlı gibi. Anak. Çünkü bununla türüptü. Yeni de bunlar arka ayak etmeydi fakat. Oldu ya. O, şu etler kara. Hani? Onlar kara. Canavallar. Canavallar. Bunlar da fakat bana. Şu et. Ana şu et. Ana şu et. Shubozlar bo'lsa, shubetga shubozlar bo'lsa, o'zimizda jaydarlarga shubozlar bo'lsa, yo'q, narxini aytingchi, necha puldan necha pulgacha aytdi? Optim bahosi qanaqa? Hozir ikkita-ikkitadan aytaylik narxini, oxirida bitta optim aytaveramiz. Hop, qani. Bo'laydigan qilib. Bo'laydigan qilib-a? Ikkalasi juptdan aytib ketaveraman. Bo'ldi. Tanlasa ham shu narx, hali qilsa ham shu narx. Gap. 5 dan o'tib beraman ikkovsiga. Ikkalasiga 5 dan kam bor. O'tib beraman, ha. Uni sizchi? Hop. 2 dan meni. Ikkovsi, ha. Maoshlari 4 million 700 mingdan qilib beraman. 4 million 700 dan. Jupini. Berga ikkalasichi? Ha, ularni. 4 kishini mol ekan, 2-2tadan. 2-2tadan olishaveradi. Uni sizchi? Ikkovsi 92 ga beraman ikkovsini. 2. 2. 46'dan bo'ladi. 46'dan. Buni sizchi? Mashla 4.5dan bo'laveradi, jupi bo'lsa. 9. 9, ha. O'tib beriladi, hammasini o'tib beriladi. Narx muhim emas. Narx muhim emas, shu. Chiroyli narx qo'ydingiz. Arzon ham, xolos. Arzon. Bozordan yengilroq qilib qo'yverdim. Bozordan yengil, lekin. Chunki aytilishi, eshitilishi ham odamga yoqimli eshitilyapti. Yengilroq qilib qo'yib, 5.5 milliondan deb aytgandan bularni aytib qo'yman. Bularni. Optim bahosini bitta eshitaychi. Optim qami aka? 8 dan bir joyga. 8 dan bir joyga. Bir kishi oladigan bo'lsa 48 dan o'tib beraman. 46 5248. Kecha og'irib ketdim bir tomon. Yo'q. Keng bo'lib qo'yganga o'xshab qoldingiz nazarimda. Ha. Ha, nima bo'lib qoldim? Shunaqa o'tib beriladi-da aka. Misol aytgandan keyin hech kim ancha narxi olib ketmaydi. Hali so'ralar. 1 million 800 ekan optim bahosi. 1 million 600 so'm bo'lmaydi. 4 million 600 dan emas, ancha o'rtasini qilamiz. 4 million 700 dan. 4 million 700. Endi optimga qo'shib bergandan sal yengil bo'lish kerak-da. Baribir yengillik olish kerak. To'g'ri aytasiz. Matematikani baribir hamma biladi, o'qigan. Qo'shib bo'lib hisob-kitob ko'radi-da. 4 million 700 turmaydi, o'tib beriladi Rahmonjon aka. Bu
aytilgan narx o'zingiz aytasiz muhim emas deysizmi? Xohlasa muhim emas, akalar layk muhim, lekin layk bosib qo'yamiz, kommentga fikrlar yozamiz, obuna bo'lmaganlar obuna qo'yamiz. Arzondan birinchi ko'raman deganlar qo'ng'iroqchani chalib qo'yamiz. Chunki bir akamiz voy birinchi marta qo'ng'iroqcha chalganim uchun yetib keldi deb xursand bo'lyapti. Chunki chiqaradi 4 soat 5 soatdan ko'ra telefon qilsa tugab bo'ldi deydi. Tugab bo'ldi, to'g'ri aytasiz. Qo'ng'iroqchani chalib qo'ying, birinchi olasiz. Telefonlar aytib qo'ying. Telefonlarimiz 97-lar. 052 9252. Bemalol telefon qilib, uyga kelib, ko'rib, yemog'ichmog'ini sinab olinglar. Ha, misol kelishamasa, olib borib beramiz, yemog'ichmog'ini ko'rib olish bo'ladi. O'zingizda mashina bor ekan-a? Ha, mashina bor. Mashina bor ekan ukamizda. U dastavkasi umuman hech qanaqa qo'shimcha rol o'ynaydigan narsa emas ekan. 50 mingga gaz kuysa, Qo'rg'ontepa, buyog'i Beshariq, buyog'i Yangi Qo'rg'ongacha ketaveradi, xohlasa. Uchta viloyat, uchta burchagini aytdim. Olib borib tashlab kelaveradi. Hammani chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling.